Hurmatli dostlar, bizni qo'llab-quvvatlaganingiz uchun Football Time jamoasi nomidan katta rahmat aytmoqchimiz. Ammo kanalimiz rivojlanishi, undan kontent to'xtovsiz chiqishi uchun kanalimizga obuna bo'lishingiz hamda yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroq shani yo'q qo'yishingiz biz uchun nihoyatda muhim. Qolaversa ushbu videoni do'stlaringiz bilan o'rtoqlashing. Siz uchun bu sarflangan 1 soniya xolos. Biz uchun esa kanalni rivojlantirish uchun imkoniyatdir. Hurmat bilan Football Time jamoasi. Marhamat, tomosha qiling. Biz boshladik. Roma jamoasi futbolchilari maxfiy o'yin o'tkazdi. Roma chempionatining 2-qismiga jiddiy tayyorgarlik ko'rmoqda. Jahon chempionati munosabati bilan tanaffus e'lon qilingan davrda borlar Yaponiya va Portugaliyada tashkil etilgan xorijiy o'quv mashg'ulot yig'inlarida qatnashdi. Jose Mourinho shogirdlari yig'inlar davomida Yaponiyada 2 ta, Portugaliyada 3 ta o'rtoqlik uchrashuvda maydonga tushdi. Italiya matbuotining yozishicha, Roma 2022-yildagi eng oxirgi uchrashuvini 30-dekabr kuni o'tkazadi. Trigoriyadagi mashg'ulot bazasida bo'ladigan bahsda Mourinho shogirdlari Viterbes jamoasi bilan kuch sinashadi. Bo'lajak uchrashuv yopiq eshiklar ortida o'tkaziladi va unga hech kim qo'yilmaydi. Roma yangi yildagi ilk bellashuvini 4-yanvar kuni Olimpiya stadionida A seriya doirasida Bolonyaga qarshi o'tkazadi. Akalar, bugundan boshlab Minax dilini ko'rib turibsizlar. Simotradigan aksiyamiz boshlanib 900 rubldan. Agar optim oladigan bo'lsangiz, bundan da arzon qilib beramiz yanada. Mana bu oq dog'dan yo'qotadigan produktlar bo'ladi. Mana bu kremlar bo'ladi. Tanangiz rangi bilan bir xil qilib qo'yadi. Teri kasalliklari, dermatit, psoriaz bo'ladigan bo'lsa, mana shu mahsulot zo'r yordam beradi. Oyoq, qo'l, bo'g'imlarda og'riq bor, onaxonlarimiz, otaxonlarimiz bor, tabletkalari, mazlarimiz bor. Agar qultuqlari sasiydigan akalarimiz, oyoq sasiydigan bo'lishi mumkin. Kremlari mana bunaqa mahsulotlar bilan bir yerda olinganda, bir oy davomida yo'q yo'qotadi shu narsani. Keraksiz tuklarni yo'qotadigan juda ham mashhur bilasizlar spreyi. Videoni pastda nomer qoldiraman. Optimga ham ishlaymiz. 10 ta ko'p bo'lay va bundan da arzon qilib beramiz. Pogba, Ronaldoning mashg'ulotsiz kuni yo'q. Juventus yarim himoyachisi Paul Pogba Cristiano Ronaldo haqida fikr bildirdi. 2022-yilning yozgacha ular birga Manchester United sharafini himoya qilishdi. Ajoyib intizom, bunaqasini hech ko'rmaganman. U umuman boshqa darajada. Professional futbolchilar mashg'ulotlarga ertaroq kelib, tiklanish mashqlari bilan shug'ullanganini ko'p ko'rganman, ammo Cristiano Ronaldo buni Xudoning bergan kuni bajaradi, tanaffuslarsiz. Ronaldoning mashg'ulotsiz kuni yo'q, deydi Paul Pogba. Oston O'runov masalasi yopildi. Futbolchi faoliyatini Navoxorda davom ettirmaydi. Bu haqda saytimiz jurnalisti Yahyo Xo'ja Ulug'xo'jayev o'z Telegram kanalida ma'lum qildi. Ayni damda sport formasini ushlab turish maqsadida lochinlar lagerida mashg'ulot o'tayotgan yarim himoyachi tez orada boshqa jamoa bilan shartnoma imzolashi kutilmoqda. Bu katta ehtimol bilan Rossiya klubi bo'lishi mumkin. Norboy muallimning aytishicha, futbolchining o'zi O'zbekistonda qolishdan ko'ra xorijda to'p tepishni afzal ko'rgan. Shunday ekan, Ostonning Namanganga o'tishi masalasi ga nuqta qo'yildi. Namangan klubi 6-yanvar sanasida xorijga yo'l oladi. Aytgancha, ancha avval aytganimdek, jamoaning asosiy transfer nishoni Janubiy Amerikalik futbolchi bo'lib turibdi. U kim va qaysi pozitsiyada to'p tepish haqida tez orada bizning kanalimiz orqali bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Voqealar rivojini biz bilan kuzatib boring. Jose Mourinho o'ziga jamoa tanladi. Roma bosh murabbiyi Jose Mourinho Qatardagi jahon chempionatidan keyin 2 ta terma jamoani boshqarish taklifini oldi. Mundialda maqsadiga erisha olmagan Portugaliya va Braziliya terma jamoalarga yangi ustoz kerak. Har ikki mamlakat futbol federatsiyalari bu lavozimga Jose Mourinho'ni munosib ko'rmoqda. Sky Sport Italiya nashrining xabar berishicha, Jose Mourinho'ga terma jamoalarni boshqarish taklifi yoqib tushgan. Lekin shunga qaramay, 59 yoshli mutaxassis Romadagi ishini davom ettirishni ma'qul topdi. Jose Mourinho'ning poytaxt klubi bilan hamkorligi 2024-yilning yozgacha rasmiylashtirilgan. Klub xo'jayinlari bosh murabbiyning ham Roma ham Portugaliya terma jamoasida ishlash taklifini ma'qullamadi. Shomurodovga A seriyaning yana 2 klubi qiziqmoqda. Roma Eldorning transferdan 10 million yevro ishlamoqchi. Bu haqda Kalkamerkata xabar bermoqda. Unga ko'ra, Roma hujumchisi Eldor Shomurodov Sampdoriya hamda Fiorentina klublarining qiziqish doirasiga tushgan. Rimliklar 27 yoshli forvardning transferi uchun 10 million yevro talab qilmoqda, ammo unga da'vogar klublar bu summani to'lashga tayyor emas. Avvalroq O'zbekiston milliy terma jamoasi sardoriga Torino hamda Cremonese qiziqayotgani aytilgandi.